So'nggi 10 yildan beri ekstremizmga aloqasi bor ayollarning soni kun sayin ortmoqda. Qirg'iziston Ichki ishlar ministrligining xabar qilishicha, o'lkada ekstremizm guruhlariga qo'shilgan ayollarning soni ko'paydi. Bu haqda Markaziy Osiyo yangiliklar xizmati xabarladi. Ichki ishlar ministri rahbari Melis Turg'anbayev terrorizmning oldini olishga bag'ishlangan forumda ma'lum qilishicha, so'nggi 10 yilda ekstremizmga aloqasi bor ayollar soni kundan-kunga ortmoqda. Ularning o'rtacha yoshi 22-25 ni tashkil qiladi. Ministrning so'zlariga ko'ra, Botken oblastidan Suriya bilan Iroqqa 40 dan ortiq odam chiqib ketgan. Ularning 10 ni qurbon bo'lib, qolgan 4 nafari Qirg'izistonga qaytib kelgan. Hukumatning aytishicha, Suriya va Iroqdagi urushga 500 dan ortiq fuqaro qo'shilgan. Ularning ko'pchiligi O'sh, Botken, Jalolobod oblastlaridan. Norasmiy ma'lumotga ko'ra, Suriyaga ketganlarning soni 1000 ga yaqinlashishi mumkin. Botken oblastidagi Qizil Qaya shahridagi chiqindi suvlarini tozalovchi ishxonaning holati nochorligini uni o'z vaqtida ta'mirlamasa katta ekologik muammolarga olib kelishini mutaxassislar ta'kidlashdi. Bu haqda Davlat ekologiya texnika inspeksiyasining matbuot xizmati xabar qildi. Ma'lumotga ko'ra, chiqindi suvlarini tozalovchi ishxonalarning ko'pchiligi eskirib, hozirda ularning 50%igina ishlamoqda. Shunga qaramay, suvni tozalash ishlari uzluksiz davom etyapti. Mutaxassislarning bir qancha vaqtdan beri ogohlantirishlari natijasida uskunalar oz bo'lsa ham ta'mirlangan, biroq bu umumiy holatni yaxshilashga kamlik qiladi. Hozirgi ma'lumotlarga qaraganda Qizil Qaya shahrida 50 mingga yaqin aholi yashaydi. Qirg'iziston bo'yicha shaharda va 23 qishloq hukumatida mahalliy kengashlarga saylov 27 martda bo'lib o'tadi. Bunda parlament saylovidan farqli ikki o'zgachalik bor. Bu safar qabul qilingan qonunga ko'ra, fuqarolar shaxsini tasdiqlovchi hujjat bilan saylovda ishtirok eta oladi. U qanday tartibda olib boriladi? Ikkinchi o'zgachalik nimada? Navbatdagi lavhada tanishasiz. Mahalliy kengashga saylov 27 martga belgilangan. Saylovda O'sh shahar kengashidan 14 partiya ishtirok etmoqda. Davlat ro'yxatga olish xizmati saylov haqqoniy o'tadi deb ishontirmoqda. Buning uchun o'tgan parlament saylovidan farqlanib tartib kirgizilgan. O'tgandagi parlamentlik saylovdagi o'tgan undan bazasida o'sha apparatlar bilan o'tayotadi, biroq programma yangirtildi. Bu yilda yerli saylovda mizamning negizinde ID kartasi borgan odamlar o'tayotadi. Шул шайлоодон өтө алат мыйзамынан бекитилди. Анан ID картасы жок жарандар үчүн биздин паспорттук столдор борбордук ушул борбордоштурулган тейлөө борбору күчөтүлгөн режимде иштейт. Ишемби жекшемби күндөрдө иштейт мына шайлоонун астында. Парламент шайлоодо биометрик маалымат топчурган фукара 5 маротаба бармагы аркылуу таанылмаса, идентификация расмы ва пин киргизиш жолу менен иштирок эткен. Бу сафар ундай болмойт. Агар шайлоочу ройхатта болсо, компьютер автомат тарзда окуп расмын чыгарат. Аныкроо айтканда, шайлоочу факат бармагы ва ID карт менен иштирок эте алат. Мен идентификацияны өткөндөн кийин көрүнүшүм фонду деген шайлоодо, парламенттик шайлоодо көп учурлар болгон. Чарандар өзүнүн манжанын тагы менен өзүн таппай калган учурлар болгон. Ошондуктан деген жана биздин операторлор ручной түрүндө өзү менен системага кирген. Бул системада, маалыматтык системада анын баары жокко чыгарылган. Азыр эч бир оператор системага өз колу менен кандайдыр бир кандай десем, действие кылбайт. Пинди да тербейт, башка маалыматты да тербейт. Бар бүт идентификация процедурасы автоматтык түрүндө жүрөт. Сайлоодо махалла жашоочуларгина иштирок эте алады. Вактынча ройхаттан өткөнлөр инобатка алынбайт. Коронинг ID картада кайсы манзил көрсөтүлгөн болсо, ошо жердин ройхатына кирет. Махалла кеңешлерге сайлоо боюнча канунда валгидай форма 2 менен сайлоодо иштирок этиш мүмкүн эмес. Алагычты атынан аташ керек. Бул жерде ошол жанагы 3-чү орубуз калды. 2 орунду жаптык. 3-чү орууга чогуу күрөшкөнгө эместер чыгарар элем. Анткени биз элдердин добушун сатып алып артка бара албайбыз. Ошондуктан сиздер дагы жоопкерчилик менен укук коргогондор дагы бул боюнча алектенет болуш керек. Бара бара биз маданияттын калыптандырышыбыз керек шайлоочулардын. Mahalliy kengashlarning saylovchilarining ro'yxatini aniqlash ishlari 12 martda yakunlanadi. Ularning ro'yxati Markaziy saylov komissiyasiga 17 martda jo'natiladi. Majra Ulug'bek qizi Ajina Dosimbetova, Azam Buzrikov, Intimaq.
Махмал алтын комбинатының айрым болумлары 1,5 ойге өз ишини токтотушуну Кыргыз алтын ишконасы билдирди. Фабрикадагы тамбырлаш ишлери ва кон захирасын топлаш максатыда 1 марттан 15 апрелгача токтойду. Алтын ишлеп чыгарыш фабрикасы техника назорат бөлүмү, алоқа бөлүмү, тикүү цехи ва кимиёвий лабораторияның ходымлары мехнат татилиге чыкты. Коннын калган ишчилери эсе авалги тартипте ишини давам эттирмокта. Комбинатта умумий 1065 нафар адам ишлейди. Хозурда унинг 200 вактинча ishga chiqmaydigan bo'ldi. Ishxona 1,5 oyning ichida 30 ming tonnaga yaqin kon zaxirasini tayyorlab olishni rejalashtirgan. Hayvon kasalliklariga qarshi kurashishga bu yil 130 million so'm ajratildi. Bu haqda veterinar va fitosanitar xavfsizlik bo'yicha davlat inspeksiyasi rahbari Qalisbek Jumaqanov 10 martda bildirdi. Bugun hukumat yig'inida o'lkadagi veterinar sanitar holat va sog'liqni saqlash tarmog'ida elektron yo'l bilan xizmat ko'rsatish masalasi qaraladi. Qalisbek Jumaqanov davlat 8 turdagi hayvon kasalliklarini dori bilan ta'minlashni zimmasiga olib, mablag'ni 2 marta ko'paytirganini, moldagi, odamdagi Sibir yarasi, brutsellyoz sil quturma, ixnokokkoz, ikkinchi trans chegara kasalliklari deyilib tez tarqalib, iqtisodga katta zarar keltirgan sharp quturish kasalliklari. Bu kasalliklarni dori bilan ta'minlashni davlat o'z zimmasiga oldi. Qalisbek Jumaqanov o'lkada epizodik holat ancha barqarorlashganini ta'kidladi. AQShdagi bolalar kasalxonasining birida o'zgacha xizmat ishga tushdi. U SMS xabar xizmati. Unda operatsiya qilinayotgan bemorning ahvolini bilib, xat orqali xabardor bo'lib turish mumkin. Bu xizmat bemorning yaqinlarini tinchlantirishga yordam beradi. Hozirda bolalar kasalxonasidagi SMS xabar xizmatini boshqa bo'limlarda ham yo'lga qo'yish rejalanmoqda. Jarohlikdan oldin bemorni ham uning yaqinlarini ham asablari taranglashgan holda bo'ladi. Shu kabi holatlarni oldini olish uchun AQSh kasalxonalarining birida SMS xabar xizmati yo'lga qo'yildi. Bu xizmat yordamida bemor yaqinlari bilan jarohlikdan oldin ham, keyin ham xabarlasha oladi. Bunday xizmatni qo'rquvimizning sababi betaptarga yaqinlari qo'llab ko'rsatib, yonida ekanini yetkiruv. Bu o'g'li uchun o'ta kerakdi. Wisconsin bolalar kasalxonasidagi SMS xabar xizmati hozircha 5 kasalliklar bo'limida ishlaydi. Biroq uni yaqin kunlarda boshqa bo'limlarga ham o'rnatish rejalashtirilmoqda. Shu bilan birga xizmatdan qaysi vaqtda ovqatlanish kerakligi bo'yicha ham SMS kelib turadi. Shuningdek, bemorning holatini bilib turish ham mumkin. It really kind of gave us an understanding. Балабыздын абалы кандай болуп жатат? Баарынан кабар ала алабыз. Бул бизди тынчтандырат. You know, after all it's our baby. Safadan badam bezini olish kerak. U bungacha angina bilangina og'rigan. Safiyaning ismimiz xabardan keyin qo'rqinch bir oz pasayib, shifokorlarga ishonchi ortdi. Men o'zimni ayvoy yaxshi sezib jataman. Safaning ota-onasi operatsiya tugashini kutishmoqda. Ularga uzoq kutilgan xabar keldi. Bildirimni olib, jonimiz joyaldi. Unda operatsiya ayoqtab qoldi deb keldi. Shifokorlar SMS xabar xizmatidan foydalanganlar mamnun bo'lishayotganini aytishadi. It's been helpful in preventing families. Bu xizmat qirdaldi bilish uchun ashiqqan uy bo'lariga o'ta o'ng'aylov bo'ldi. O'shunday ila ularning ishonimi arttirdi. Safa jarrohlikdan keyin o'zini biroz yomon his qilyapti, biroq uning ota-onasi bolasi ishonchli qo'llarda ekanini bilishadi. That's okay.